Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Termiz davlat pedagogika instituti falsafa va ma'naviyat asoslari kafedrasi katta o'qituvchisi Ahmadova Nafisa. Sizlarga O'zbekistonda davlat va jamiyat boshqaruvining g'oya va mafkura asoslari fanidan quyidagi taqdimotimni taqdim etaman. Taqdimotimning mavzusi harakatlar strategiyasi. O'zbekistonda davlat va jamiyat boshqaruvining g'oya va mafkuraviy asoslari mavzusi mavzu sifatida tanlab olindi va bu mavzudan kelib chiqib quyidagi savollar tanlab olindi. Birinchi savolimiz strategiya tushunchasi va uning mohiyati. Ikkinchisi strategiya harakatlar strategiyasi davlat va jamiyatni rivojlantirishning mutlaqo yangi bosqichi sifatida. Keyingisi harakatlar strategiyasining jamiyat va davlat taraqqiyotidagi o'rnidan iboratdir. Strategiya nimadir? Strategiya bu tushuncha zamirida rivojlantirish, tizim, izchillik va to'liq amalga oshiriladigan uzoq muddatli muvaffaqiyatni ta'minlaydigan g'oya yotadi. 21-asrga kelib, mazkur tushuncha anchayin keng qo'llanila boshlandi. Aksariyat hollarda siyosatda bu tushuncha dunyo va muayyan davlat miqyosida iqtisodiy ijtimoiy siyosiy sohalarning turli jabhalardagi inqirozli vaziyatlarni prognozlashtirish hamda bartaraf etishga qaratilgan boshqaruvni tizimli tashkil etish masalalariga doir tushunchalarni qamrab oladi. Shu sabab davlatning strategiyasi bir-biri bilan o'zaro bog'liq, lekin alohida xususiyat kasb etuvchi holatlarda ifodalanadi. Strategiyaning mohiyati dastur va rejalarning uyg'unligi hamda uning jamiyat, ijtimoiy, iqtisodiy hayoti bilan bog'liq farmon va qarorlarda o'z aksini topishida namoyon bo'ladi. Mazkur birlik davlat organlarining strukturaviy bo'g'inlarida strategik harakatlarni birlashtirish, barcha funksional bo'lim rejalarining kelishuvi bilan ta'minlanadi. Ayni paytda strategiyani amalga oshirish imkoniyatlarini tug'diradi. Strategik boshqaruv jarayonida dastur va rejani amalga oshirish uchun tashkiliy va huquqiy sharoitlar yaratilishi lozim. Mamlakatimiz milliy strategiyasi davlatning xalqqa, xalqning davlatga bo'lgan munosabatini o'zgartirganligida namoyon bo'lmoqda. Har bir inson millati, tili va dinidan qat'iy nazar erkin, tinch va badavlat umr kechirishi bugun hayotdan rozi bo'lgan yashashi davlatning bosh maqsadi sifatida belgilanmoqda. Ushbu masalalar davlatimiz rahbarining mamlakat parlamenti va xalqiga murojaatnomalarda belgilab berilmoqda. Mamlakatimiz milliy strategiyasi avvalo rivojlantirilayotgan ijtimoiy sohalarda o'z ifodasini topmoqda. Aholi va tadbirkorlarni o'ylantirayotgan dolzarb masalalarni har tomonlama o'rganish, amaldagi qonunchilik, huquqni qo'llash amaliyoti va ilg'or xorijiy tajribani tahlil qilish, shuningdek, keng jamoatchilik muhokamasi natijasi ishlab chiqilgan hamda quyidagilarni nazarda tutadigan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi qabul qilindi. Va ushbu strategiya quyidagi ustuvor masalalarni qamrab oldi. Birinchisi, davlat va jamiyat qurilish tizimini takomillashtirish. Bu moviy havo rang sifatida tanlab olindi. Keyingisi, qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish. Bu siyoh rang sifatida tanlab olindi. Keyingisi, iqtisodiyotni rivojlantirish va erkinlashtirish. Bu tillarang sifatida talab olindi. Keyingisi, ijtimoiy sohani rivojlantirish. Bu qizil rang sifatida talab olindi. Keyingisi, xavfsizlik, diniy bag'rikenglik, millatlararo totuvlik, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat. Bu esa oq rang sifatida talab olindi. Birinchi ustuvor yo'nalishimiz davlat va jamiyat boshqaruvini takomillashtirishga yo'naltirilgan bo'lib, unda davlat va jamiyat boshqaruvini takomillashtirishga yo'naltirilgan demokratik islohotlarni chuqurlashtirish va mamlakatni modernizatsiya qilishda parlamentning hamda siyosiy partiyalarning rolini yanada kuchaytirish, davlat boshqaruv tizimini isloq qilish,
davlat xizmatining tashkiliy, huquqiy asoslarini rivojlantirish, elektron hukumat tizimini takomillashtirish, davlat xizmatlari sifati va samarasini oshirish, jamoatchilik nazorati mexanizmlarini amalga tatbiq etish, fuqarolik jamiyat institutlari hamda ommaviy axborot vositalari rolini kuchaytirishdan iboratdir. İkinci ustuvor yo'nalishimiz qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yana isloq qilish deb nomlandi. Va unda qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yana isloq qilishga yo'naltirilgan sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini hamda fuqarolarning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish kafolatlarini mustahkamlash, ma'muriy, jinoyat, fuqarolik va xo'jalik qonunchiligini jinoyatchilikka qarshi kurash va huquqbuzarliklarning oldini olish tizimi samarasini oshirish, sud jarayonida tortishuv tamoyilini to'liqqonli joriy etish, yuridik yordam va huquqiy xizmatlar sifatini tubdan yaxshilash kabi bo'limlarni tashkil etdi. Uchinchi ustuvor yo'nalishimiz iqtisodiyotni yanada rivojlantirish va liberallashtirishga yo'naltirilgan bo'lib, unda iqtisodiyotni yanada rivojlantirish va liberallashtirishga yo'naltirilgan makroiqtisodiy barqarorlikni mustahkamlash va yuqori iqtisodiy o'sish sur'atlarini saqlab qolish, milliy iqtisodiyotning raqobatbardoshligini oshirish, qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish va jadal rivojlantirish, iqtisodiyotda davlat ishtirokini kamaytirish bo'yicha institutsional va tarkibiy islohotlarni davom ettirish, xususiy mulk huquqini himoyalash va uning ustuvor mavqeini yanada kuchaytirish, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik rivojini rag'batlantirish, hududlar, tuman va shaharlarni kompleks va mutanosib holda ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiy ettirish, investitsiyaviy muhitni yaxshilash orqali mamlakatimizni iqtisodiyotini mamlakatimiz iqtisodiyoti tarmoqlari va hududlarga xorijiy sarmoyalarni jalb etishdan iborat etib belgilab olindi. 4-chi ustuvor yo'nalishimiz ijtimoiy sohani rivojlantirishga yo'naltirilgan bo'lib, unda ijtimoiy sohani rivojlantirishga yo'naltirilgan aholi bandligi va real daromadlarni izchil oshirib borish, ijtimoiy himoyasi va sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish, xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, arzon uy joylar barpo etish, yo'l, transport, muhandislik kommunikatsiya va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish hamda modernizatsiya qilish bo'yicha maqsadli dasturlar amalga oshirish, ta'lim, madaniyat, ilm-fan, adabiyot, san'at va sport sohalarini rivojlantirish yoshlarga oid davlat siyosatini takomillashtirishdan iborat etib belgilab olindi. Va oxirgi 5-chi ustuvor yo'nalishimiz xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash deb belgilab olindi. Va unda xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash chuqur o'ylangan, o'zaro manfaatli va amaliy ruhdagi tashqi siyosat yuritishga yo'naltirilgan davlatimiz mustaqilligi va suverenitetini mustahkamlash, O'zbekistonning yon atrofida xavfsizlik, barqarorlik va axir qo'shnichilik muhitini shakllantirish mamlakatimizning xalqaro nufuzini mustahkamlash vazifalari belgilab olindi. Belgilangan ustuvor masalalar doirasida mamlakat taraqqiyoti va jamiyat hayotining barcha sohalarini qamrab olgan islohotlar amalga oshirila boshlandi. Jumladan, joylarda, qishloq joylarda yangilangan namunaviy loyihalar bo'yicha arzon uy-joylar qurish, obod qishloq va obod mahalla, har bir oila tadbirkor, yoshlar kelajagimiz, besh ijobiy tashabbus kabi davlat dasturlari va rejalari doirasida olib borilgan ishlar bugun xalqning hayot darajasi hamda farovonligini oshirish yo'lidagi islohotlarning yorqin namunasidir. Va yana aynan ijtimoiy sohani o'zida ko'plab ijobiy ishlar amalga oshirildi. Arzon uy-joylar qurish yoki bo'lmasam yoshlarni qo'llab-quvvatlash. Aynan yoshlarni qo'llab-quvvatlashga oid ko'plab ijobiy ishlar qilindi, ko'plab davlat dasturlari qabul qilindi. Ko'plab O'zbekiston Respublikasi prezidentining qonun qaror farmoyishlari qabul qilindi. Bunga oid yoshlarga juda ham keng imkoniyat yaratib berishdi. Xususan ularning ta'lim olishida ko'plab yengilliklar yaratib berildi. Birgina ta'lim kreditini o'zini olayotgan bo'lsak, barcha yoshlarga ta'lim olishlari uchun
ta'lim kreditlari ajratildi. Ayniqsa xotin-qizlarga bu yo'nalishda juda ham ko'plab keng imkoniyatlar yaratib berildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilinib, unga muvofiq korrupsiyaga qarshi kurash davlat dasturi hamda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha respublika idoralararo komissiyasining yangi tarkibi tasdiqlandi. Mazkur farmon korrupsiya bilan bog'liq huquqbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan izchil sa'y-harakatlarning mantiqiy davomi bo'lib, bundan ko'zlangan asosiy maqsad korrupsiyaga qarshi kurashish tizimi samaradorligini yanada oshirish. Eng yuqori darajadagi qulay investitsiyaviy va ishbilarmonlik muhitini yaratish, mamlakatning xalqaro maydondagi ijobiy imijini oshirish va mustahkamlashga qaratilgan. Ana shu maqsadlar yo'lida 2009-yilning 1-avgustdan eksperiment tariqasida kapital qurilish va oliy ta'lim sohalarida korrupsiyasiz soha loyihasi amalga oshirilmoqda. Birgina oliy ta'lim sohasini o'zini olayotgan bo'lsak, aynan korrupsiyasiz soha dasturi ancha muvaffaqiyatlarga erishdi. Oliy ta'lim sohalari korrupsiyadan xoli hududga aylana bordi. Va bugun kunga kelib talabalarimiz aynan ta'lim olishda hech qanday to'siqlarga duch kelishmoqda emas. Mamlakat taraqqiyotida strategik dastur va rejaning uyg'unligi, turli darajadagi qarorlarning mustahkam bog'liqligi islohotlar muvaffaqiyatining kafolati bo'la oldi. Mazkur birlik davlat organlarining barcha bo'g'inlarda strategik harakatlarni birlashtirish funksional vazifalarning bajarilishini ta'minlaydi. Ayni paytda u birlik strategiyani amalga oshirish imkoniyatlarini tug'diradi. Boshqacha aytganda, strategik boshqaruv jarayonida dastur va rejani amalga oshirish uchun barcha tashkiliy va huquqiy sharoitlar yaratilishi lozim. Mazkur tamoyillar birligi davlat hokimiyat organlari faoliyatidagi ijro intizomining past sur'atlariga shaxsiy mas'uliyatsizligiga barham beradi. Davlat boshqaruv kadrlar layoqati darajasini oshirishni talab qiladi. Murakkab va ziddiyatli chigal ish tartiblarini sodda hamda tezkor yondashuvlar bilan o'zgartirishga xizmat qiladi. Milliy taraqqiyotimizning hozirgi bosqichidagi bu ustuvor masalalar islohotlarga nisbatan yondashuvni jiddiy o'zgarishni talab qilmoqda. Jamiyat hayotining barcha sohalari qatori fuqarolarning ongi va dunyoqarashida ham jiddiy o'zgarishlar ro'y berishi lozim. Ya'ni mamlakatimizda kechayotgan keng ko'lamli islohotlar jarayoni bilan uzviy bog'liq. Bunday dolzarb masalalar va ularning yechimlari mazmun mohiyatini to'g'ri anglash nihoyatda muhim ahamiyatga ega ekanligi bilan ta'kidlash lozim. Mamlakatimiz strategiyasi faqat ichki va tashqi siyosatdagi islohotlarda, balki davlatning xalqqa o'z navbatda davlat xalqning davlatga bo'lgan munosabatining o'zgarayotganligida ham ko'rish mumkin. Mamlakatimiz har bir fuqarosining millati, tili va dinidan qat'iy nazar erkin, tinch va badavlat umr kechirishi, bugun hayotda rozi bo'lib yashashi davlatimiz siyosatining bosh maqsadiga aylangan. Bu siyosat yoshlarga munosib ta'lim berish, ularning zamonaviy kasb-hunar bilan qurollantirish, aholining salomatligini ta'minlash, nogironligi bo'lgan shaxslar, buquvchisini yo'qotganlar, yolg'iz keksalar, umuman ko'makka muhtoj har bir yurtdoshimizni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq. Lekin davlatimiz rahbarining 2018-yilning 28-dekabr kuni Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida o'z tasdig'ini topdi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasining 2017-2021-yilga mo'ljallangan harakatlar strategiyasida butun sohalarni qamrab olgan bo'lib, O'zbekiston Respublikasidagi barcha sohalarda tub o'zgarishlar yuz berayotganligidan dalolat berdi. Va ta'lim sohasini olamizmi, yoki bo'lmasam huquq sohasini olamizmi, yoki bo'lmasam boshqa sohalarni olamizmi, hamma sohalarda o'zgarishlar bo'ldi va bu o'zgarishlarning barchasi xalqimizning tinch, farovon, osoyishta yashashi uchun xizmat qilishi lozimdir. E'tiborlaringiz uchun rahmat.